aramızda ezgu ahd bo'lgay har yurakda shiddat bo'lgay shaxs bo'lgay yoshmiz dilimizda ezgu ahd bo'lgay har yurakda shiddat bo'lgay Andijon viloyati Ahtobod tumani maktabgacha ta'lim bo'limi 12-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti uslubchisi Mirzakarimova dildora bo'laman. Mana bugun men erta tongda o'zim sevgan kasbim, mehr qo'yib ishlaydigan tashkilotim tomon yaxshi kayfiyatda kelib, bugungi faoliyatimni boshlamoqdaman. Har bir kunning albatta mahallani yana bir qator xatlovdan o'tkazamizda qamranmagan bolalarni sizga jalb qilib berishga amaliy yordam ko'rsatamiz. Rahmat, opa, rahmat.